Poytaxtimizda 19-27 aprel kunlari bo'lib o'tadigan advik.uz marketing va reklama haftaligiga boshlangan matbuot anjumani tashkil etildi. Haftalik doirasida soha mutaxassislari reklama, marketing, dizayn, media, texnologiyalar va ko'ngilochar xizmatlar bo'yicha ilk bor bir maydonda to'planib, reklama va marketing kommunikatsiyalari sanoatidagi turli innovatsion yechimlarni namoyish etadilar. Shuningdek, mamlakatning yetakchi kompaniyalari mahsulotlari va xizmatlari namoyish etiladigan AdForum 2016 forum ko'rgazmasi ham tashkil etiladi. Qayd etish joizki, UzReport axborot agentligi edvik.uz'ning axborot hamkori sifatida ishtirok etadi. Matbuot anjumanda qayd etilganidek, edvik.uz davomida shuningdek reklama biznesini yurgizish bo'yicha o'z tajribalari bilan o'rtoqlashishni rejalashtirayotgan reklama sohasidagi yetakchi mutaxassislar ishtirokida seminarlar, mahorat darslari o'tkaziladi. Bundan tashqari haftalik doirasida AdFest 2016 birinchi Toshkent marketing va reklama festivali tashkil etilib, unda mamlakat art studiyalari bellashadilar. edvik.uz sayti orqali onlayn ovoz berish yo'li bilan yilning eng yaxshi reklama yechimlari aniqlanadi. Reklama festivali bilan bir vaqtda AdBrand 2016 brendlar o'rtasida tanlov bo'lib o'tadi. Birinchilik uchun kurashda O'zbekiston hududida mahsulot chiqarayotgan yoki xizmat ko'rsatayotgan har qanday korxona qatnashishi mumkin. Tanlov g'oliblari xuddi shunday onlayn ovoz berish yo'li orqali aniqlanadi. Bu reklama va marketing haftaligining o'tkazilishidan asosiy maqsad bugungi kunda iste'molchilarimizga, ya'ni reklama bozorining qay darajada rivojlanganligi, umuman bugungi kunda respublikamizda shu reklama sohasidagi olib borilayotgan bir yangiliklar, o'zgarishlar, bu sohadagi erishilgan yutuqlarni biz shu xalqimizga ko'rsatishimiz. Bundan tashqari shu respublikamizda milliy korxonalarimiz tomonidan ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarni qay darajada iste'molchilarimizga maqbul bo'layotganligini va ular o'zlarining xohishlariga ko'ra bugungi kunda shu yaxshi bir sifatga ega bo'lgan mahsulotlarni yoki xizmatlarni tanlashlarni biz oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Qayd etish joizki, marketing va reklama haftaligi nafaqat reklama sohasidagi yutuqlarni namoyish etish maydoni bo'lib qoladi, balki barcha ishtirokchilarga yangi hamkorlarni izlashga ko'mak beradi. Mazkur tadbir O'zbekiston Respublikasi xususiylashtirish, monopoliyadan chiqarish va raqobatni rivojlantirish davlat qo'mitasi hamda O'zbekiston Respublikasi Oliy va O'rta maxsus ta'lim vazirligi, Sog'liqni saqlash vazirligi, Kamolot yoshlar ijtimoiy harakati va bir qator boshqa tashkilotlarning yaqin ko'magi ostida o'tkazilmoqda.